To lek. Hurmatli bemor, tegmang bu narsalarga, tegmasdan o'tiring. Ukol qilamiz. Hurmatli bemor, ishtoningizni keyin og'zingizga ukol qilamiz, og'zingizga. Torting. Hurmatli bemor, bu sizga kalyan emas. Tortmaysiz ham, tupuring. Chiqib keting, chiqib keting, ko'rmayman sizni. Yig'ishtiring hamma yo'qni. Keyingisi. Assalom. Va alaykum assalom. Binoyida kasal. O'tiring. O'qi chekdi.